Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Hop, bizdan keyingi obyektimiz bitdi, topshirdik, xudo xohlasa. Kirovishda chap qo'lda unitazimiz. Zotto firmasiniki. Hop, undan keyin chashaginimiz tevasiga kirishga qilib yopib bo'lsa ham bo'laveradi. Kafel bilan tekis bo'lgan hozir. Kafellar yuvganmiz, hamma yoq suv bo'lib yotibdi. Chashaginimiz, аварийный trapimiz ehtiyoj shartiga. И mustahad qilib ishlatsa ham bo'laveradi. И rakovinamiz tagi подвесной rakovina bo'ldi. Tahoratxonamiz bordyur hali tayyor bo'lgan, ko'chma bordyur bo'ladi. Xuddi shu keramogranit kafeldan rakovinamiz. Xo'p, sachiq ilgichimiz. Bu tomonda полотенце сушилка сушилка lari bilan. Hop. PX panelimizga baho berib qo'yasizlar. PX panelimiz bo'ldi. Undan keyingi xonamiz dushimiz стойка lik. Ha, undan keyingisi bo'lsa 5 xona uyga котёл tevasida titan bo'lgan, нержавейка 80 talik. Xo'p, группа безопасность и ступенька. Ko'ryapsizlar, mana shu kichkinagina joyga qo'ldan kelgancha mehr berib joylab yubordik. Shuncha narsani. Xo'p, тёплый пол konturlari, полотенце сушилка, sirkulimiz, motorimiz hammasi shu joyda. E'tibor berasizlar, аварийный trapimiz. Markirovkalar qo'yilgan har biriga. Ha, боковой imiz ham ochiladi. Hozir ochganim yo'q. Markirovkalarni ko'rasizlar, baho berib qo'yasizlar. Xo'p, termometr, manometr bilan birga krannik. Ertadan keyingi ham tochka chiqarib ketganmiz narigi tomonga. Yana ulanib qolinadigan bo'lsa, u bu narsa deb. Shunaqa gaplar. Layklarni miqdorasizlar, xudo xohlasa xizmatdamiz.